assalomu alaykum amerika ovozi kanalida yana xalqaro hayot dasturi bugungi voqealar tafsiloti bilan tanishing studiyada men odil ro'zaliyev ozarbayjon mudofaa vazirligi bugun tog'li qorabog'da aksil terror amaliyot boshlangani haqida ma'lum qildi boku asosan harbiy nishonlarga zarba berilayotganini bildirdi xalqaro hamjamiyat tomonidan ozarbayjon hududi deb tan olingan tog'li qorabog'ning bir qismi ozarbayjon nazoratida qolgani esa arman ma'muriyati qo'lida ozarbayjon hududni to'liq qaytarishga intilar ekan, bugungi hujumlarda stepanakert shahri nishonga olingan ozarbayjon uni xonkenti deb ataydi shahar armanlar qo'lida mahalliy ma'muriyat bugungi hujumlarda besh odam o'lganini sakson kishi jarohat olganini ma'lum qildi armaniston bosh vaziri nikol pashinyan boku hujumini bosqin deb atadi ozarbayjonni etnik tozalashlarni boshlayotganlikda aybladi biroq tog'li qorabog'da armaniston qurolli kuchlari yo'qligini aytib yerevan mojaroga aralashmasligini bildirdi rossiyani tog'li qorabog'dagi rus tinchlikparvar kuchlarini ishga solishga chaqirdi ayrim kuzatuvchilar ozarbayjonning bugungi hujumi rossiyaning sukutli roziligi bilan boshlanganini taxmin qilmoqda pashinyan hukumatining so'nggi paytlardagi siyosati Yerevanning moskvadan uzoqlashganligiga ishora qiladi bosh vazirning rossiya tomon <imitation> tanqidiy bayonotlari aqsh bilan harbiy mashg'ulotlar, armanistonning prezident putinni qidiruvga bergan xalqaro jinoiy sudga a'zo bo'lish rejasi kreml noroziligiga sabab bo'lgan omillardan pashinyan tog'li qorabog'dagi vaziyatni bugun aqsh davlat kotibi entoni Blinken bilan muhokama qildi yerevanning ozarbayjon bilan jang qilish niyati yo'qligini bildirdi bugun armaniston poytaxtida hukumatga qarshi norozilik namoyishlari boshlandi omma pashinyanni xoin deb chaqirdi ozarbayjon mudofaa vazirligi tog'li qorabog'ning arman aholisini lochin koridori orqali armanistonga chiqib ketishga da'vat etdi vazirlik bugungi hujumni 4 askari va 2 fuqarosining minalar portlashidan o'lgani bilan asosladi ozarbayjon prezidenti ilhom aliyev administratsiyasi tog'li qorabog'da aksil terror amaliyot to'xtatilishi uchun u yerdagi noqonuniy qurolli bo'linmalar qurolini topshirishi kerakligini ta'kidlab hududdagi armanlar vakillari bilan muloqotga tayyor ekanini bildirdi мы действительно получаем rossiya tashqi ishlar vazirligi har ikki tarafni qon to'kilishlariga yo'l qo'ymaslikka kreml esa ozarbayjon va armanistonni muzokara boshlashga chaqirdi yevropa parlamenti yevropa kengashini ozarbayjonga sanktsiya qo'yishga da'vat etdi ayrim tahlilchilar taxminicha ozarbayjon amaliyotining birinchi bosqichida tog'li qorabog'dagi arman kuchlariga qarashli havo mudofaasi tizimlarini ishdan chiqarganidan so'ng hududga qo'shin kiritishi mumkin aqsh mudofaa vaziri Lloyd Austin bugun germaniyada ukraina muloqot guruhining navbatdagi majlisida qatnashib a'zo mamlakatlarni ukrainaga harbiy yordam ko'rsatishda davom etishga xususan ukrainani havo mudofaasi tizimlari bilan ta'minlashga chaqirdi so, no ukraina xalqiga uzoq muddatda yordam berishimizni aslo shubha ostiga qo'ymang dedi ostin o'tgan yili tashkil etilgan guruh majlislarida 50 dan ortiq mamlakat mudofaa vazirlari qatnashadi so'nggi uchrashuv 15 beshinchisidir unda ilk bor ukraina yangi mudofaa vaziri Rustem umerov ishtirok etdi. Productive... Jurnalistlar bilan suhbat chog'ida umerov ittifoqchi davlatlardan qo'shimcha tanklar raketalar o'q dori minalardan tozalovchi texnika olinishini ma'lum qilib ukraina qurolli kuchlari qishga hozirlanayotganini aytdi bugun rossiya ukraina janubidagi odessa va g'arbidagi livov viloyatlariga raketa va dronlar bilan hujum qildi livovda uchta sanoat ombori bir necha soat davomida yongani ma'lum yong'inni bartaraf etishda işte, bar, bir yuz yigirma beshta o't o'chiruvchi va 30 dona texnika jalb etilgani aytilmoqda bir odam o'lgan ukraina harbiy havo kuchlari rossiyaning 30 ta dronidan 27 tasi urib tushirilganini bitta iskandar ballistik raketasi ham uchirilganini ma'lum qildi bugun nyu yorkda bmt bosh assambleyasining yillik sessiyasi doirasida barqaror taraqqiyot maqsadlari sammiti ish boshladi tadbirni bmt bosh kotibi antonio Guterres ochib berdi u jahon hamjamiyatini ochlikka qarshi kurashga yangilanadigan energiya manbalariga o'tishga ta'lim tizimini kuchaytirishga raqamlashtirish jarayonini jadallashtirishga gender tenglikni ta'minlashga chaqirdi guterishdan so'ng so'z olgan braziliya prezidenti luis Inácio lula da Silva gvatemalada davlat to'ntarishi rejalanayotgani haqida ogohlantirdi dunyoni ta'sir zonalariga bo'lish va sovuq urushni yangilash harakatlarini qoraladi amazon o'rmonzorlarini muhofaza qilishda qo'shma hamkorlikka da'vat etdi bugun aqsh prezidenti jo bayden ham bmt minbaridan ma'ruza qildi u dunyoni rossiyaning ukrainadagi bosqiniga qarshi qarshi turishga chaqirdi dunyodagi har bir mamlakat kabi aqsh ham bu urushning tugashini istaydi bu urushning tugashini hech qaysi davlat ukrainachalik xohlamaydi ukrainaning tinchlikka yetaklovchi diplomatik harakatlarini to'liq qo'llab quvvatlaymiz bu urushga yolg'iz rossiya mas'ul bu urushni yolg'iz rossiya darhol tugatishi mumkin yolg'iz rossiya tinchlikka to'siq bo'lib turibdi rossiya tinchlik evaziga ukrainadan taslim bo'lishni, hududlarini va ukrainalik bolalarni unga topshirishni talab qilyapti rossiya dunyo bu urushdan charchaydi deb o'ylayotgan bo'lishi mumkin ukrainaning talanishiga yo'l qo'ysak boshqa mamlakatlar o'zini xavfsiz his qilishi mumkinmi mü? men yo'q deb javob beraman dedi bayden aqsh rahbari sun'iy tafakkurni ulkan imkoniyatlar va shu bilan birga ulkan xavf manbai deb atadi sure. imkoniyatlar vositalaridan foydalanishda ularning zulm -um vositalariga aylanishining oldini olish kerak dedi u bayden iqlim o'zgarishiga qarshi kurashga ham urg'u berdi <laughs> bmt tadbirida turkiya prezidenti rajab toyyib erdog'an ham ma'ruza qilishi kutilmoqda u o'z chiqishida g'alla kelishuviga urg'u berishi mumkin ma'lumki bmt va turkiya rossiya va ukrainani ushbu bitimga ko'ndirgan biroq uning ijrosidan qoniqmagan rossiya yozda kelishuvdan chiqdi erdog'anning yaqinda sochida rossiya rahbari bilan shartnomani jonlantirishga qaratilgan uchrashuvi natija bermadi turkiya bu yo'nalishda uh, ijobiy rol o'ynamoqda uh, uh, va ko'plar buni tan olayapti. Uh, bu turkiyaning muvozanatlashtiruvchi uh, harakatlarini asoslaydi agar turkiya rossiya bilan siyosiy muloqotni to'xtatib qo'yganida edi Erdoğan bu rolni no o'ynay olmasdi deydi germaniyaning Marshall jamg'armasidagi turk tahlilchisi o'zgur unlui rossiya kelishuv nafaqat ukrain g'allasi balki rossiya g'allasi va o'g'itlari eksportiga ham yo'l ochishi kerakligini ta'kidlarkan unga bu borada qo'yilgan sanksiyalarning bekor qilinishini talab qiladi g'alla kelishuvi doirasida rossiya unga qarshi qo'llanilayotgan iqtisodiy quroldan himoyalanmoqchi deydi istanbuldagi qodir has universitetidan onur ishchi erdog'anning putin bilan aloqalarining yaqinligi Washington bilan munosabatlarning taranglashishiga ge olib keldi natijada erdog'an aqsh prezidenti Joe Bidenni yon berishga ko'ndirishda qiynalmoqda turk rahbari endi bmt bosh kotibi antonio Guterres yordamiga umid qilyapti. qilyaptierdog'anning between... Biden bilan munosabatlari a'lo emasligini yaxshi bilamiz Excellent. erdog'an Bidenni yolg'iz o'zi ko'ndira olmasligini tushunadi shu sabab bmt ishga solishga shu yo'l bilan baydenni rossiyaga yon berishga ko'ndirishga harakat qiladi deydi turkiya xalqaro aloqalar kengashidan Mustafa oydin ayrim kuzatuvchilar fikricha erdog'an bu ishning uddasidan chiqa olsa muhtoj davlatlar qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan ta'minlanibgina qolmay erdog'anga putin bilan aloqalarini asoslashga tanqidchilari hujumlarini bostirishga va balki Ukraina mojarosida eskalatsiya xavfini kamaytirishga yaxshi imkon yaratiladi oq uy okay, eron millatiga mansub 5 nafar fuqarosining eron qamog'idan ozod etilib aqshga qaytarilganini olqishlamoqda prezident Joe Biden ularning aybsiz qamalganini ta'kidladi today adolatsiz qamalib eronda ushlab turilgan amerikaliklar ozod etilib oilalari bag'riga qaytishiga imkon yaratildi dedi aqsh davlat kotibi Antony Blinken. sobiq mahbuslar erondan avval qatarga yetkazildi qo'shma shtatlar buning evaziga tehronning janubiy koreya bankida muzlatilgan 6 milliard dollarini qaytarishga va'da bergan pul neft savdosidan tushgan daromaddir erondagi tuzum tanqidchilariga ko'ra tehron endi bu puldan siyosiy ta'qiblarni hamda yadro dasturini davom ettirishda foydalanadi amerikalik mahbuslarning ozod etilgani eron politsiya mahkamasida jon bergan mahsa amini ismli ayol o'limining bir yilligiga to'g'ri keldi ushbu munosabat bilan ayrim mamlakatlarda eron hukumatiga qarshi namoyishlar o'tkazildi oq uyning tushuntirishicha eronga qaytarilayotgan pulga cheklovlar qo'yilgan agar eron mablag'ni boshqa maqsadlarda ishlatmoqchi bo'lsa uni yana muzlatamiz bu garov puli emasligini aniqlashtirmoqchiman bu aqsh soliq to'lovchilarining puli ham emas kelishuv eronga qo'yilgan bironta sanksiyani bekor qilmadi deydi oq uy milliy xavfsizlik kengashining so'zlovchisi jon kirbi biroq eron prezidenti pul istalgan maqsadda tə sarflanishini ta'kidlagan ayrim tahlilchilarga ko'ra ko'p oylik muzokaralar va yakuniy kelishuv eron yadro dasturiga doir muzokaralarni jonlantirishga turtki berishga qaratilgan masalan vashingtondagi amerika tadbirkorlik instituti eksperti nikolas karlning taxmin qilishicha kelishuvni eron yadro dasturini jilovlashga hamda eron va aqsh o'rtasidagi ziddiyatlarni yumshatishga qaratilgan diplomatik yutuq deb atasa bo'ladi oq uy tarqatgan bayonotda prezident bayden that... eronning mintaqadagi provokatsion harakatlari <imitation> qimmatga <imitation> tushishini ogohlantirib o'tdi shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz sizlar bilan keyingi gal ko'rishguncha xayrlashib qolaman omon bo'ling assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar xalqaro hayot dasturining navbatdagi soni efirda assalomu alaykum amerika xalqi va hayoti fevral oxiridan buyon 3.5 milliondan ziyod Salom. sizlar bilan men dilshod asadullayev